Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan muhim haberlerine huzurunla sunuş kutlayışımız. Kınav istiklalar ekranımızı bulsun. Hindonezya Müslümanları Uygurlar üçün namayış kıldı. 18. dekabr günü Hindonezya'daki Müslüman Okuguçular Birleşmesi Xitoyning Sharqiy Turkiston musulmonlariga elib berayotgan dindan chiqarish, jazo lagerlari, irqiy qirg'in qilish siyosatlariga qarshi Xitoy elchixonasi oldida namoyish elib bordi. Namoyishni Hindoneziya musulmon o'quvchilar birlashmasi tashkillagan bo'lib, qo'llarida Xitoy Uyg'ur musulmonlariga qarshi elib berayotgan bostirishni to'xtatsin. Uyg'urlar bizning qarindoshimiz degan plakatlarni ko'targan holda Xitoy Uyg'urlarning diniy erkinligini asliga keltirib bersin degandek shiorlarni to'plashdi. Namoyishchilar bilan Xitoy elchixonasini qo'g'dayotgan bexatarlik xodimlari orasida to'qunish kelib chiqdi. Namoyishchilardan biri Anatoliya Agnatiqi muxbirining ziyoratini qabul qilib, Xitoyning Uyg'ur musulmonlarini lagerlarga tutqun qilib, islomdan yenishga majburlayotganligini, lagerga tutqun qilingan Uyg'ur musulmonlarining soni 3 million atrofida ekanligini, shuning uchun o'zlarining islomiy qarindoshlik mas'uliyatini ado qilish uchun Xitoyga qarshi namoyish olib borganligini bildirdi. Xitoy har yili 70 ming kommunistni tövenge tushirganligini oshkorildi. 17 dekabr Xitoyning odam tashkillash xabarlari to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy Sharqiy Turkistonning har qaysi yezi kanatlariga har yili 70 ming kommunistni avatgan. Xabarda atalmış Uyg'ur avtonom rayoni, atalmış el rayoni bilish elga nap yetkizish nomi bilan Sharqiy Turkiston xalqining ichki ahvolini paylash uchun har yili 70 ming kommunistni Sharqiy Turkistonning har qaysi chat yeza tog'liq kanatlarini ham olib qo'ymay avatganligini, yezi kanatlarga avatilgan kommunistlar Sharqiy Turkiston xalqining oilasigacha kirib, ideya ahvolini, ijtimoiy aloqasini ma'rifatlab ko'zitib, xalq asosiy qatlamda Xitoy kommunistlarining ideyasini tarqatganligini. Yaqinqi yillardan buyon Sharqiy Turkistonning har qaysi yezi kanatlariga avatilgan paylaqchi kommunistlarning soni kunsiri eshiyotganligini oshkorlagan. Iganicha kanatlarga avatilgan kommunistlar xalqning ideya ahvoli haqida bir-birlab xotira qoldirib, Xitoy jehi o'rinlari va bexatarlik doiralariga yo'llagan bo'lib, xalqning tuyuqsiz yo'qab ketishi, sababsiz lager va turmalarga tutqun qilinishi Yezig'i tushgan kommunistlar tarafidan ideyasida masala bor deb xotir qoldirilgan kishilar ekanligi oshkorlangan. Lagerdagi qiyin qistoqlar ichinishlik darajada ekanligi oshkorlandi. 18-dekabr zimiston to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Sharqiy Turkistondagi lagerlar ichidagi qiyin qistoqlar inson tasavvuridan halqib ketganligi bildirildi. Xabarda Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkiston xalqini bir tarafdan Xitoy o'lkalariga tarqoqlashtirsa, yana bir tarafdan lagerdagi tutqunlarni inson tasavvuridan halqigan usullar bilan qiynab, irqiy qirg'in qilishga boshlaganligi bildirildi. Xabarda yana Xitoyning lagerdagi tutqunlarni qandoq usullar bilan kontrol qilayotganligi haqida tadqiqot olib berayotgan mutaxassislar Xitoyning tutqunlarni yuqori besimliq tok kaltiki bilan qiynaydiganligini, Xitoy tutqunlarni men jungoluk Men Junhuani suyuman, kommunistik partiyasini suyuman deyishga majburlaganligini, tutqun gundupaylarning degani bo'yicha ifoda bildirganga qadar har kuni tok kaltiki yoqqanligini, hatto yuqori besimliq tok kaltiki tutqunlarning terisini ko'ydirib, zahmalandirib qo'ydiganligini oshkorlagan. Ismini oshkorlashni xohlamagan lager xizmatchisi muxbirga tutqunlarning qo'l-puti kech kunduz zanjir bilan chetib qo'yilganligini, tutqunlarning duo qilishni cheklash uchun qo'lini yotqan yoki ko'rpa ostiga tiqib olishi ruxsat qilinmaydiganligini, uyg'urcha so'zlashga yo'l qo'yilmaydiganligini, agar talab bo'yicha qilmasa, yuqori besimliq tok kaltiki bilan jazolanadiganligini oshkorlagan.
Qazaqstan xalqi Xitoy mallarini boykot qilib Sharqi Turkiston xalqiga qarliq tutishga tayyorlandi. 19-dekabr Qazaqstandagi qarindoshlarimizdan egilgan ma'lumotlarimizga asoslanganda, Qazaqstan xalqi yangi yilda Xitoyning salyutlarini boykot qilib Sharqi Turkiston xalqi uchun qarliq tutmoqchi bo'lgan. O'rta Osiyo xalqi yangi yilni salyut etib kutib olishga odatlangan bo'lib, yaqinqi yillardan beri Xitoyning Sharqi Turkiston xalqini qattiq bostirib, irqiy qirg'in qilish ahvolining kuchayib berayotganligini bilgan xalq Sharqi Turkiston xalqiga qarindoshlikni yetkazish va Xitoyga qarshi noroziligini bildirish maqsadida Xitoyning salyutlarini boykot qilib, Sharqi Turkiston xalqi uchun qarliq tutish haqida tashviqot tarqatishga boshlagan. Egilinishi O'rta Osiyodagi Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkmaniston qatorli qarindosh jumhuriyatlardami har yili yangi yilda Xitoyning zo'r miqdordagi salyutlari setildi ekan. Shunga Sharqi Turkiston xalqiga qarindoshlik mas'uliyatini ado qilish uchun Qozog'istondagi bu harakatni boshlatgan Uyg'urlar O'rta Osiyodagi qarindosh davlatlardagi xalqlarni Qozog'istondagi qarindoshlarining Xitoy salyutlarini va mollarini boykot qilish harakatiga ovoz qo'shib, yangi yilda Xitoyning salyutlarini umumyuzlik boykot qilishini umid qildiganligini bildirishdi. Mahmud Kashigari xalqaro hikoya musobaqasida darajaga kirganlarga mukofot tarqitib berildi. Turkiy tillarga qo'shgan to'kpisi bilan olamshumul shohratga ega bo'lgan Mahmud Kashigari temiliq xalqaro hikoya musobaqasida darajaga kirganlarga mukofot tarqitib berildi. Turkiya Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, xalqaro Türk kulturi tashkiloti Turksoy madaniyat ministrlari doimiy kengashining 36 navbatlik yopilish yig'inida Qirg'izistonning O'sh shahrining 2019-yillik Türk dunyosi kultur poytaxti bo'lganligi e'lon qilindi. Madaniyat va sayohat ishlari ministri Mahmad Nuri Ersoy Kostomonodagi tarixiy qurshunli bozorida o'tkazilgan Xalqaro Türk kulturi tashkiloti Turksoy madaniyat ministrlari doimiy kengashining 36 navbatlik yopilish yig'inida so'zlagan nutqida moslashtirish vazifasini Qirg'izistonga o'tkazib berganligini bildirdi. Programmaning oxirida Kostomono vali mahkamasi tomonidan minister Ersoy bilan yig'inin qatnashgan Türk dunyosi vakillariga taqdirnoma tarqitib berildi. Oxirida yana Türkiy tillarga qo'shgan to'kpisi bilan olamshumul shohratga ega bo'lgan Mahmud Kashigari temiliq xalqaro hikoya musobaqasida darajaga kirganlarga mukofot tarqitib berildi. Konyada Sharqi Turkiston uchun axborot e'lon qilish yig'ini ochildi. Turkiyadagi eng cho'ng ommaviy tashkilotlardan biri bo'lgan Turkiya ma'murlar birligining Konya shubisi bugun 19-dekabr Xitoyning Sharqi Turkistonda elib berayotgan zulmlari va bostirishlarga qarshi axborot e'lon qilish yig'ini uyushtirdi. Axborot e'lon qilish yig'inida Sharqi Turkiston yangi nasl harakatining Konya tamsilchisi Abduvali Zamzam zolim Xitoy rejimining Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan jazo lagerlari masalasi va qo'shmoq tuqqan bo'lish ismidagi assimilyatsiya qilish va Uyg'urlarni yo'q qilish siyosatini tilga olib axborotga ma'lumot berdi. Istanbulda zolimga sukut qilma, unutilmas vatan Sharqi Turkiston nomidan namoyish elib berildi. Xitoy tajovuzchilarining vatanimiz Sharqi Turkistonda elib berayotgan chakdan oshgan siyosatlari, bostirishlari, irqiy qirg'in qilish qilmishlari Turkiyadagi yerlik axborotlarda va ijtimoiy uchur vositalarida keng tarqalishiga ergishib, yerlik xalqning Xitoyga bo'lgan noroziligi kuchaymoqda. Bugun Istanbulda Turkiya Jumhuriyati Marmara universiteti o'quvchilari Xitoy ishg'olchilarining vatanimizda elib berayotgan dahshatli zulmlarga qarshi zolimga sukut qilma, unutilmas vatan Sharqi Turkiston nomidan namoyish va yurish elib bordi. O'quvchilar qo'llarida Sharqi Turkiston bayroqlarini ko'tarib, zolim Xitoy Sharqi Turkistondan yo'qol. Turkiya uxlama, qarindoshingga ega chiq degandek shiorlarni to'plashdi va yurish qildi. Nuzugum jamiyati Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyati va uning asosiy qonuni haqida zikin sinash musobaqasi elib boradi. Sharqi Turkiston Nuzugum kultur va oila jamiyati xonim qizlarimizni Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyati va uning asosiy qonuni haqida atrofliq bilimga erishtirish maqsadida doktor Olimjon Bug'doy yozgan Sharqi Turkiston Islom Jumhuriyati va uning asosiy qonuni mavzuli kitobni savol-javob shaklida darslik qilib o'tdi. Dars haftada bir qatim o'tiladigan bo'lib, har kuni o'tilgan mazmunlardan savol chiqarib,
kitap ayaqlaşqanda kən köləmdə zihin sınaş müsabıqısı elib berildikən. Müsabıqıda nəticisi körünərlik bolğanlarını 5 dərəcə boyuca tallab mükafat berildikən. Cəmiyyət məsulları bu müsabıqıya qatnaşmaqçı bolğanlarının nüzugum cəmiyyəti bilən alaq qılışını ümit qıldığanlıqını bildirdi. Alaqılaşqıcı İlminur xanım. Telefon nömrə 0555-894-5499. Trump, Xitay kökü vatıdı, zəpərgi mərkəzləşiş lazım, dedi. 18-ci dekabr Dovi xəbərlər doğru bərgən xəbərdə bildirilişə, Amerika Prezidenti Donald Trump, Amerika Mərkəz Bankisi FED-nin ösümünü qaytidin östürüş planını tənqid qıldı. Xəbərdə Donald Trump, Amerika Mərkəz Bankisi FED-nin bugün başlandıqan Federasiya Uçuq Bazar Komiteti FOMC-nin yığınıdan ilgiri ösümünün östürülməsiki kərəkliki haqqıda söz qılıb, Amerika Mərkəz Bankisi FED-nin şünçü küşlük dollar zapısıqı iki turuqluq, onun üstüge pul paxallıqımı nöldü turuvatqan bir vəziyyətdə ösümünün östürüşünü uyuluşub yürüşüge Adem'nin işenvisi gəlməkdü. Paris köyü vatıdı, Xitay pəski çökü vatıdı, şun zəpərgi mərkəzləşiş lazım digərlərini bildirdi. Xəbərdiyənə Trump yıqınqı aylardan buyan Amerika Mərkəz Bankisi FED-nin ösümünün östürgəlliki səbəbidin Nurgun qitim tənqid qılğan bayanatıda Amerika Mərkəz Bankisi Fed mağın nisbətən ən çox təhdid degan sözünü işlətgan Donald Trump Amerika paycheq bazarlarındakı iğır tövəlləşdə bankının cavabkar ikənligini ilgiri sürgən idi. Hörmətli televizor görüşlər, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. İnşallah ətki proqramımızda görüşkücə sizlərini cənabi Allahqa tapşırmız. Şuna qılıb proqram axırda ekran arxısındakı barlıq xizmətdaşlarıma köptün köp rəhmət etmən. Assalamu alaikum ve rahmetullah.